Vladimir Putin AQSh hukumatini ogohlantirdi. Bizga qarshi o'z qurollarini ishlatishga ruxsat bergan mamlakatlarning har bir inshootlariga qarshi qurollarimizni qo'llashga haqqimiz bor. Agar tajovuzkor amallar yanada kuchayotgan bo'lsa, biz qat'iy va munosib javob qaytaramiz. Totalizator bizga kerakmi? 2 million 400 aholi totalizator o'ynashi, bir dona odam yo'q deganda $10 depozit qilsa ham milliard dollarlar tashqi savdoga yoki tashqi bozorga chiqib ketib qoladi. Tug'ruq xonalarida nima sababdan o'liklar ko'paymoqda? Qon ketishi boshlagandan keyin bular ekstrani operatsiyaga olgan. Operatsiyaga olgandan keyin bola ham, ona ham o'lgan. Avvalambor assalomu alaykum aziz obunachilar, sizlar bilan Kemina Hamroqulov Murolim, siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz obunachilar va aziz tomoshabinlar, tez orada 1 million obunachini ham qarshi olish arafasidamiz. Dekabr oyi yaqinlashar ekan, obuna bo'lib bizga yangi yilgacha 1 million obunachini sovg'a qilasiz degan umiddaman. Shu orada aziz obunachilar va aziz tomoshabinlar, bugungi video rolikimizda biz sizlar bilan ozgina nozik mavzularga qo'l tekkizdik. Bu mavzuni boshidan fikr bildirishdan ko'ra oxirgacha ko'rib, keyin fikr mulohazalaringizni bildirsangiz bo'ladi. Bugungi video rolikimiz siz uchun juda ham foydali. Kommentarda silkasini qoldiraman, ikkita iPhone uchun o'tib ishtirok etinglar va iPhone 16 Pro Max yutib olinglar. Xabarlarga o'tsak. Moskva va Moskva oblastida istiqomat qilayotgan hamyurtlarimiz diqqatiga registratsiya xizmati kerak bo'lsa, ushbu raqamlarni sizlarga tavsiya etaman. Uzbom TV kanalidan desangiz, dastavkasi ham ichida bemalol yetkazib berishadi va internet tarmog'idagi qalbaki registratsiyalardan xushyor bo'ling va sizlarni ogohlantirishda davom etamiz. Uyda o'tirib, kuniga $100 soqqa topmoqchi bo'lsangiz, kommentarda silka bor, o'ting, men bilan birgalikda soqqa toping. Omadingizni bersin. Xabarni Rossiya va Ukraina o'rtasidagi urushdan boshlaymiz. Chunki Rossiya Federatsiyasining prezidenti Vladimir Vladimirovich Putin 22 noyabr kuni intervyusi chiqdi. Ushbu intervyusida intervyu emas, murojaat chiqdi. Ushbu murojaat internet tarmog'ida jiddiy bir muhokamalarga sabab bo'ldi. Ushbu murojaat Amerika Qo'shma Shtatlarining ba'zi bir SMI'larida, ommaviy axborot vositalarida Vladimir Vladimirovich Putin Amerikani qo'rqitishga uringani haqidagi gaplar tarqalmoqda. Lekin biz bu intervyuni boshdan oxirgacha eshitdik va tingladik va buni tarjima qilib sizlarga ham berishga tayyormiz. Va shu orada Vladimir Vladimirovich Putin nima demoqchiligini ham tushuntirib beraman. Shu daqiqadan boshlab biz oldin ko'p marta ta'kidlaganimizdek, g'arb mamlakatlari gijgijlagan Ukrainadagi mintaqaviy mojaro global ahamiyatga molik unsurlarga ega bo'ldi. Albatta, aziz obunachilar, yaqindagina Kursk oblastiga Ukraina tomonidan ballistik raketalar kelgani va ushbu raketalarning bir nechasi tinch aholilarning uylariga va tinch aholilar joylashgan hududlarga tushgani va vafot etganlar ham, jabrlanganlar ham va boshpanasiz qolganlar ham borligi haqida shaxsan Vladimir Vladimirovich Putin ta'kidlab o'tmoqda. Bu raketalar o'zi qanday raketalar? 2021-yildan Amerika va Rossiya o'rtasidagi shartnoma bo'yicha agarda Ukraina davlatidagi urushda shunday bir raketalar bo'lsa, bu shartnoma bekor bo'lish haqida aytilgan. Ikki taraflama shunday bir shartnoma imzolanganki, ballistik raketalar, ya'ni 250 km masofadan uradigan raketalarni ishlatmaslikka shartnoma qilishgan ushbu hukumatlar. Amerika Qo'shma Shtatlari ham Ukrainaga shu yilga qadar bunday raketalar bo'yicha yordam bermagan. Va shu orada Buyuk Britaniya ham ballistik raketalarni, o'sha uzoq masofadan uradigan ultra tovush raketalarni bermaganligi haqida ham aytmoqda. Agarda Amerika Qo'shma Shtatlari Buyuk Britaniya bermasa, unda kim beradi bularga deya Vladimir Vladimirovich Putin hammani ogohlantirdi. Agarda yana Ukraina hukumati shunday raketalardan foydalansa, Rossiya ham qarab turmasligini, Rossiya hukumatida ham bunday raketalar son mintaligini haqida ta'kidlab o'tgan. Bizga qarshi o'z qurollarini ishlatishga ruxsat bergan mamlakatlarning har bir inshootlariga qarshi qurollarimizni qo'llashga haqqimiz bor. Agar tajovuzkor amallar yanada kuchayotgan bo'lsa, biz qat'iy va munosib javob qaytaramiz. Men Rossiyaga qarshi o'z harbiy kuchlarini ishga solish rejasida yurgan mamlakatlarning rahbarlarini bu haqda jiddiy o'ylab ko'rishga chaqiraman. Которые вынашивают планы использовать против России
свои воинские контингенты. Tasavvur qiling, kichik bir yadroviy raketani Ukraina hukumati kimdandir qora bozordan sotib olib, Rossiyaga hujum qilgan o'sha yadroviy raketasi bilan i shuni hozirgi kunda Vladimir Vladimirovich Putin bizda ham bor deya Ukrainaga tashlashi mumkin. Va oqibatida 3-chi jahon urushi va yadroviy urush boshlanib ketadi. Bu degani hozirdagi o'sha ballistik raketalar ham, ultra tovush raketalar ham bu kichik bir yadro qurol tashiydigan raketalardan biri aziz obunachilar. Shu orada aziz obunachilar biz oxirgi qaynoq xabarlarni kuzatishda davom etamiz. Vladimir Vladimirovich Putinning oxirgi murojaati shundan iborat bo'ldi. Siz bu haqida qanday fikrdasiz? Albatta, fikrlaringiz bo'lsa, izohlarda yozib qoldirib ketishingiz mumkin. Shu orada bizni hozirda Vladimir Vladimirovich Putin emas, 2025-yil qiziqtirmoqda. Murolim, keling siz oldin yanvarda totalizator rostdan ham legalni bo'ladimi O'zbekistonda yoki butunlay nelegal bo'ladimi? Shu haqida tushuntiring deganlar uchun men bu haqida adashmasam bir 7 oy oldin aytganman. Iyun oylarida. Chunki bu holat uje legalni bo'lmasa bo'lmaydigan bo'lib turibdi. Chunki hozirgi kunda O'zbekiston hukumati, ya'ni o'zbek xalqi O'rta Osiyoda eng ko'p xalqlar ichida nomer 1 desam adashmagan bo'laman. Chunki O'rta Osiyoda 37 million aholini tashkil qilamiz. 37 million aholidan 3dan 1 qismi totalizator haqida tushunchalarga ega va undan 3dan 1 qismining 3dan 1 qismi totalizator o'ynab yuradi. Muntazam o'ynab yuradigan shaxslar. Ular 50 ming, 100 ming ta odam emas aziz obunachilar. Matematikani tushunganlar biladi. Keling sizlarga 3dan 1 qismi 37 million aholini 7 million aholi deylik. 7 millionni 3dan 1 qismi u yo buyog'i 2 million yoki 2 million 300, 2 million 400 aholi. 2 million 400 aholi totalizator o'ynashi bir dona odam yo'q deganda 10 dollardan depozit qilsa ham milliard dollarlar tashqi savdoga yoki tashqi bozorga chiqib ketib qoladi. Bu qarabsizki, davlat, O'zbekiston davlat hukumati juda ham kuchli bir iqtisodiy krizisga tushib qoladi. O'zbek xalqi qimor o'ynar ekan, uni pullari boshqa davlatlarga chiqib ketayotganini ko'rib guvohi bo'lishmoqda. Bu haqida siz ham o'ylashingiz va siz ham boshingizni og'ritishingiz kerak. Nechta odamlar o'lib ketayotgani, bor mulklarini yutkizib qo'yishayotgani va bu holatlarga mukkasdan ketib azartga berilayotgan odamlarni davolash kerak deb o'ylayman. Oddiy misol, biror bir kasalingiz bo'lsa, ushbu kasalni kesib olib tashlashdan oldin bu holatlar bo'yicha o'zi nima sababdan azartga o'tirib qolayotgani va hozirgi kunda totalizatorning eng o'ynaydigan yoshlar necha yoshdanligi hozirda statistika bo'yicha totalizatorga mukkasdan ketib qolganlar 15 yoshdan 20 yoshgacha. Ya'ni o'zini hali ongi qotmagan, endi o'sha soha bo'yicha tez boyib ketishni o'ylaydigan shaxslar. Lekin kazino bu tez boyish uchun manba emas. Kazinoda ko'pincha odamlar yutkizadi. Shaxsan o'zim 2020-yildan boshlab o'sha karantindan so'ng o'ynashni boshlaganman va hozirgi kunga qadar bu narsada 100 ming dollar yutkizgan bo'lsam, o'sha 100 ming dollardan u yo'q-yo'g'i ko'pini yutdim ham. Ha, menga omad keldi. U degani senga omad keladi degani emas. Ya'ni seni do'sting yutib olsa, sen ham yutib olasan degani emas, aziz ukam yoki aziz akam. O'ylaymanki, shu hodisalar bo'yicha, ya'ni hozirgi kunda 2025-yil onlayn kazinolarga bo'lgan litsenziyalar berila boshlashi aytilmoqda va O'zbekistonda onlayn kazinolar legalni bo'lishi aytilmoqda. Hozirgi kunga qadar bu holatlar bo'yicha ma'muriy javobgarlik borligi va agarda siz kazino o'ynasangiz ham yoki kazino tashkil etsangiz ham yoki reklama qilsangiz ham ma'muriy javobgarlikka tortilasiz. Lekin 2025-yildan agarda bu legalni bo'lsa, ma'muriy javobgarliklar yo'qoladi, lekin kazino tashkil etib bo'lmaydi. Ya'ni uyingizda kartoshnik joy yoki pokerni stol shunga o'xshagan narsalar tashkil etish mutlaq man etiladi. Faqatgina onlayn bir necha totalizatorlar uchun litsenziya olgan totalizatorlar uchun ruxsat beriladi. Endi aziz obunachilar, keling sizlar bilan bu holatlardan qanday chiqib ketishni ozgina yo'llarini o'rgansak. Birinchi navbatda totalizator bu ish joyi emas. Totalizator faqat ko'ngil xushlik qiladigan joy. Klub, kafe, sigaret, vino, viski, shunga o'xshagan dam olish joylarida totalizatorlar ham mavjud bo'ladi va u totalizatorlardan 1000 ta odamdan yo'q deganda 100 ta odam yutadi. 900 ta odam jabrlanib qolaveradi. Bu kazino
qonuni. Kazino shu uchun ham yutkizmaydi. Shuning uchun iloji boricha azartga berilmaslikni va bu holatlarni faqatgina ko'ngilxushlik deya qabul qilishni. Agarda qo'lingizdan kelmasa, bu kazinoga mutlaq kirmaslikni tavsiya etib qolgan bo'lardim. Sigaretni orqasida chekma, seni o'ldiradi deb yozib qo'ysa ham, shuni bilib turib chekkanimizdek, kazino ham sizni bor budingizni olib qo'yishi mumkin, lekin bemalol o'ynaverasiz. Ming afsus bo'lsa. Kazinodan o'layotganlar soni haqida juda ham ko'p ovozalar ketmoqda internetda. Lekin hozirgi kunda tug'ilxonalarda ham yosh chaqaloqlar tug'ilmasdan onalari bilan birgalikda vafot etishmoqda. 19 yoshli kelin o'z oyog'i bilan tug'ruxonaga keladi va qornidagi bolasi bilan tug'gani kelgan ayol o'z farzandi bilan birga vafot etadi. Ushbu holat Bo'ka tumanida sodir bo'lgan va bu holatlar bo'yicha ham o'zini opasi dotfayrot solib internet tarmoqlariga o'z video lavhalarini joylagan. Keling sizlarga taqdim etsam. 19 yasharli birimli qiz Bo'ka tumanida mani jiyanim, tog'am qizi. Normal o'zini oyog'i bilan kirib kelgan. O'zini oyog'i bilan kirib kelgan bu yoqdagi Bo'kadagi vrachlar qanaqadir kapinsa qo'ygan. Kapinsadan keyin qon ketishi boshlagan. Qon ketishi boshlagandan keyin bular ekstrenni operatsiyaga olgan. Operatsiyaga bo'lgandan keyin bola ham, ona ham o'lgan. Bo'ldi, o'lgan. Soat 3 da, kunduzi 15:00 da o'lgan. Mana hozir soat 22:44. Soat 22:44. 22:44 gacha kushetkada yonboshlatib yotqizib qo'ygan, jag'i osilib yotibdi, bola yonida yotibdi. Qizdan qon ketib yotibdi. Nahotki Bo'ka tumanini prokurori Ibrizikki xabardor emas, hech kim xabardor emas. Hozirgi kunda ba'zi bir meditsina xodimlari shu xalatni atnashenya qilib, bemas'uliyatlik bilan shunday bir yosh go'daklarni, yovonsam yosh onalarni umriga zomin bo'lishmoqda. Shu uchun hozirgi kunda shu narsalarga ham ozgina e'tibor berib qo'yishimiz lozim deb o'ylayman. Bu holat faqatgina o'sha opa bilan, ya'ni Bo'ka tumanidagi hodisa emas, kecha Toshkent shahrida ham bo'lib o'tdi. Ushbu hodisa bo'yicha biz o'zimiz shaxsan Telegram sahifamizga ham joylaganmiz. Ushbu holat nafaqat tumanlarda, Toshkentda ham bo'lgani aytilmoqda. 3 kun davomida shifokorlar yordam bermaganligi sababli onaga va chaqaloq o'lik holda tug'ilgani aytilmoqda. Va bunday raddomlar, ya'ni государственный raddomlar, davlat tomonidan berilgan raddomlarda shunday bir chaqaloqlar o'layotganini ko'rib, shu yosh farzand kutayotgan ota-onalar o'zlarini частный raddomlarga, ya'ni xususiy raddomlarga urishadi. Xususiy raddomlar juda ham qimmat. Bola dunyoga kelishi o'zi qimmatga tushadi. U yoq bu yog'i 1000 dollar atrofida ona bilan bolani olib chiqib ketish uchun ketadi. Aziz obunachilar, hozirgi kundagi zamonda ko'proq pul topish kerak va pul topganingizdan keyin ham buni grammatni xashlash kerak. Aziz obunachilar, ushbu holatlar bo'yicha albatta o'zingizning fikringizni izohlarda qoldiring. Rasmiy xabarlar kelgani yo'q. Agarda bu holatlar bo'yicha rasmiy xabarlar bo'lib qolsa, www.uzbomtv.com saytimizda yetkazamiz. Siz bo'lsa o'zingizning fikringizni albatta izohlarda qoldiring. Kanalga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha, sog' bo'ling, omon bo'ling.